Aynı kunlarda viloyatımızda maktab geçe, umumi orta, orta maksus, profesyonel ve maktabdan taşkarı talim taşkilotları, pedagog kadrlarının oku fanı boyuca ularının kasbi mahoratını aşırış maksadıda malaka test sınavları otkazılmaqda. 25. Mart'tan 18. Aprilge kadar bolup otadigan attestatsiya jarayonida qatnashib, toifalarını aşırış maksadıda jami 34 ming nafar o'qituvchilar ariza topshirgan. Bu yilgi imtihonlar attestatsiya jarayonlari yaxshi tashkil qilingan. Tez jarayonlar o'z vaqtida bo'ldi. Hech qanday kechikishlar bo'lmadi. Hamma guruh-guruh holatda, taxlangan holatda kirgizildi. Kuzatuvchilar yaxshi ishlayapti. Testlarda hech qanday xatoliklar yo'q. Lekin testlar ozgina chalg'ituvchi va salgina murakkabroq tuzilgan. Lekin xatoliklar yo'q testlarda. Testlar shaffof holatda o'tyapti. Testlarni og'ir yoki yengillik darajasi albatta toifalarga qarab ajratilgan. Ikkinchi toifaniki osonroq, birdiki yana ham sal murakkabroq. Oliy toifalarniki albatta chalg'ituvchiroq tuzilgan testlari. Men hozir birinchi toifadan oliy toifaga o'tdim. O'sha 40 ta berilgan savoldan 38 tasini ishlagan holda. Agar biz Samarqand viloyatida bugun jami o'qituvchilarimizning demak 34 mingdan ziyodi attestatsiya jarayonlariga, ya'ni malaka testini topshirish test sinovlariga jalb etilganligini inobatga oladigan bo'lsak, bu viloyatdagi maktabdagi o'qituvchilarimizning 64% ga yaqinini tashkil etadi. Bu demak har 10 ta o'qituvchidan 7 nafari malaka toifasini oshirishga talabgor ekanligini bildiradi. Maktabdagi o'qituvchilarimizda bir yil davomida keskin o'zgarish bo'lganligi, ya'ni uning o'zining demak ustida ishlashi malaka toifasini oshirishdan manfaatdor ekanligini bildiradi. Manfaatdorlik shundan iboratki, o'qituvchining oylik ish haqqi oshadi. Oylik ish haqqi, demak uning ustamalari oshadi. Shu maqsaddan kelib chiqadigan bo'lsak, o'qituvchilarimiz bu yilgi demak attestatsiya jarayonlariga jiddiy tayyorgarlik ko'rib, munosib tayyorgarlik bilan kelishgan. Joriy yilgi pedagog kadrlar attestatsiyasi avvalgilardan farqli ravishda shaffoflik va oshkoralikni ta'minlash maqsadida sinovlarni onlayn rejimda kuzatish imkoniyati mavjud. Pedagoglarning ariza topshirishidan boshlab imtihon jarayonlariga qatnashishi, sertifikatlarni olishigacha bo'lgan barcha jarayonlar inson omili aralashuvisiz amalga oshirilyapti. Eslatib o'tamiz, pedagog kadrlar attestatsiyasi 2 bosqich bo'yicha 100 ballik tizimda baholanadi. Testlardan yuqori natijalarga erishgan o'qituvchilar kasbiy mahorati hamda vakolati oshganligi to'g'risidagi sertifikatni qo'lga kiritishadi.